Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi-yu mehri boshqacha. Kirsa hamki hatto 90-100 yoshgacha. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab. Tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda bo'lsin. Farzandi baxtini albatta ko'rsin. Yetimlik dardini azobi qursin. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onangiz umriga umr tilayman. Bir umr tugalmas baxtni so'rayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onam bor, Xudoga shukr qilaman. Ularga ming bora ta'zim qilaman. Bu she'rni ularga atab o'qiyman. Onam bor hayotda yashash boshqacha.